Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi dars mavzuyimiz Amir Temur davlat boshqaruvi va harbiy tizim deb ataladi. Biz dastavval lashkarboshi, sarkarda, ana undan keyingi faoliyatlarda bu davlat boshqaruvi, davlat arbobi sifatidagi faoliyatlarni ko'rishimiz mumkin. Chunki taxtga, ya'ni Movarounnahr taxtiga birinchi galda harbiy ishni yaxshi bilganliklar uchun sarkardalik faoliyati bilan kirib kelganlar. Va ana o'sha davrdagi 10lik, 100lik, 1000lik, 10000lik qo'shin boshqaruviga yangiliklarni kiritganlar. Ya'ni avval 5 qo'lga bo'lingan armiyani endi 7 qo'lga bo'lganlar. O'ng va chap qo'l, kanbul, rezerv qism bilan ta'minlaganlar. 50 minggacha bo'lgan askarlar qo'shin, qo'shin boshliqlari sardor, amir deb atalgan. 1000dan ko'pi esa qo'l deb atalgan. Ya'ni armiyani turkicha qilib, nomlaridan tortib, kiyimlaridan tortib, hatto turkiy musiqalar bilan harbiy san'atga o'zlarini hissalarini qo'shganlar. Bu haqida ma'lumot Abdurazoq Samarqandiyning Matlay Sa'dayin asarida, Mirxonning Ravzat us-Safo asarida harbiy ishni san'at darajasiga olib chiqilishiga asos bo'ladigan ma'lumotlar bor. Ya'ni qo'shinlarni turkicha qilib o'zgartirganliklarga hozir rasmlarni ham ko'rsataman. Ya'ni har bir bo'linmaning, deb yozadi Abdurazoq Samarqandiy, qalpog'idan tortib to otni ustiga tashlangan matosigacha bir xil rangda. Shu asnoda bo'linmalarning turli xil o'ziga xos rangdagi kiyimlari va har bir bo'linmani musiqa sadolari ossa, ya'ni maxsus olg'a qadam va chekinishga oid jangovar musiqalari bo'lishi jangni mahorat bilan san'at darajasida boshqarishini ta'minlashga xizmat qilganligini bilamiz. Mana bu e'tibor qilgan bo'lsangiz, Mo'g'ul askari. Mo'g'ul askari. Dalil sifatida hozir boshqalar bilan solishtiramiz. Unda siz mana miniatyuralar bu bilan solishtirsak, bu dalilni haqqi ko'ramiz. Ya'ni mana ranglarga e'tibor qarating. Sariq rang. Hozir boshqa miniatyuralarda bir paytda o'zi bir necha rangli odamlarni biz askarlarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu miniatyuralar Kamoliddin Behzodga tegishli. Kamoliddin Behzod Shahnali Yazdiy asariga ularni miniatyuralar bilan bezagan. Bu yerda faqatgina yuzlari o'xshamaydi bu mitti rasmlarda. Chunki o'sha davrda jonli odamlarni, tirik insonlarni chizish mumkin bo'lmagan. Islom dini nuqtai nazaridan shuning uchun ularni mana shunaqa qilib yuzlarini miniatyurni bir xil qilib chizilgandi, lekin boshqa jihatlari tarixiy jarayonga to'liq mos bo'ladi, chunki qarab o'tirib qanday bo'lsa xuddi shunday chizib yetkazishgan. Bu hozirgi kun bu miniatyuralar bo'yicha Abdumajid Mudraimovni nomzodlik va doktorlik ishlari shunga bag'ishlangan. Mana bu Temuriy tarix davlat muzeyida jang jarayoniga bag'ishlangan zamonaviy davrimizda chizilgan surat aks etgan. Mana har xil rangli kiyimlarga e'tiboringizni qarating. Mana turli xil ranglar. Moviy, mana bu yana rangli. Bularni hammasi qalpog'idan tortib to otini ustiga tashlangan narsalargacha o'sha rangda bo'lgan. Mana bu esa piyoda. Mana piyoda askarlar. Amir Temur armiyasida otliq qo'shinlarga katta e'tibor qaratilgan. Ular yengil va og'irga bo'lingan. Bu otliq qo'shinlar raqibni sarosimaga soluvchi yengil, tezkor otliqlardan va dushmanga asosiy oxiridagi qaqshatqich zarbani beruvchi og'ir otliqlarga bo'lingan. Aynan mana shu kanbul ham mana shu yengil otliqlardan kanbul o'rab olingan ikkita jihat. Eng oxirgi jangi esa, mana qarang, ritsar deyishadi-ku Yevropadagilar. Bizda ham shunaqa, mana otni yuziga e'tibor qarating. Shunday ritsarlar og'ir kiyimlarda jangni oxirgi hal qiluvchi nuqtasiga olib chiqilgan. Mana ular hozir mana
Temurlar muzeyida 16 asrga tegishli bo'lgan kiyim saqlanadi. Bu juda ham og'ir. Mana bu qarang, yuzni ham saqlaydigan. Shu narsaga e'tibor bilan qaratmoqchi edim. Par. Tovusni pari qo'yiladigan joy bor. G'alaba nashidasini g'alaba bo'lsa, darrov tovus parini taqib olingan. Mana. Ammo bu qarang, maskaga o'xshaydi, bu yuzni o'sha qilich zarbasidan saqlashga mo'ljallangan bosh kiyim. Mana bu jihatga e'tibor qarating. Oltindan bo'lgan. Bu shahzodalarning kiyimi. Boshqa amirlardan ajralib turish uchun shahzodalarning kiyimi. Mana bu ikkita qilich Amir Timurning qilichlari. Mana hali Tehronda, Eronning Tehron shahridagi muzeyda saqlanadigan qilich, shu qilichning rasmi Temurlar tarixida muzeyda rasmi shu qilichni qo'yilgan. Piyoda askarlar aksariyat janglarda jangni birinchilar qatorida boshlab berishgan. Bu faqat mana shu Markaziy Osiyoda emas, buni biz Yevropa tarixida ham ko'ramiz. Lekin bular otliqlarga nisbatan kamon otishda bexato otishgan, kamon otishda yoki bo'lmasam qalalarni zabt etishda, texnik vositalarni ishlatishda juda ham katta kuch hisoblanishgan. Ularni ham kiyimi e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, har xil matodan keldi. Nima uchun? Abdurazzoq Samarqandda aytadiki, jangni mohirona boshqarish uchun mana bu jang bo'lsa, uni jang jarayonida shunday joylashtirilganki, musiqa sadolari va bayrog'i, har bir bo'linmani bayrog'i borki, o'sha ot yoli nima qilingan, mato ularni kiyingan matosiga mos bayrog'i borki, shu bayroq bilan musiqa sadolari olg'a borish kerak bo'lsa, bayroq shu tomonga ko'rsatiladi. Bir xil o'ylaydiki, bayroq faqatgina mashinada tik ushlab tursa bo'ldi. Yo'q, bu bayroq harakat vazifalarini bajarib, hamma shunga e'tibor qaratgan. O'shaning uchun bu bayroqni tutib turgan odamga biror kor xil bo'lsa, albatta birinchi galda bayroqni qo'yishga e'tibor qaratishgan va mana shu bayroq bilan musiqa sadolari boshqargan jang jarayonini. Qaysilarda olg'a musiqalar bo'lsa, oldinga harakat qilish va bayroq uni oldinga harakatini ko'rsatgan. Agar orqaga chekinadigan manyovr bo'ladigan bo'lsa, bayroq orqaga harakat qilingan va orqaga o'sha musiqa sadolari sokin orqaga ketish kerak. Har bir bo'linmani yoddan bilgan, bu mashqlarda buni o'rganishgan. Shuning uchun ham jang san'atiga, harbiy ishni san'at darajasida ko'tardi deb aytishgan. Ya'ni tartibsiz harakat bo'lmagan. Masalan, Anqara jangida Bayezidni Sulton Yildirim Bayezidni askarlar tartibsiz joylashtirilgan va tartibsiz haligi boshqaruv qiyin bo'lganligini ko'rish mumkin. Lekin bu yerda bir xil rangli kiyimlar o'rtaga, bir xil rangli kiyimlar o'rab olinishi, ularni boshqarish tepadan juda ham oson maqlingan. Yana bir narsa aytish kerakki, Amir Timurning harbiy sarkardalik mahoratida Amir Timur Napoleon yo boshqa lashkar boshilaridek, sarkardalardek chekkadan turib jangni tomosha qilib, uni kimlarnidir kiritishni emas, aynan eng og'ir qiyin janglarni, eng og'ir nuqtalariga aynan o'zlari o'sha yerga borib, o'sha yerdagi o'zlarining mahoratlarini ko'rsatar ekanlar. O'zlari ham o'sha askarlar qanday kiyinsa, xuddi shunaqa kiyimda. Biz endi harbiy sarkardalik mahorat haqida gaplashish jarayonida bizda O'zbekistonda qanaqa tarixiy umuman qanday tadqiqotlar bor bu masalada, sizda savol tug'ilishi mumkin. O'zbekistonda harbiy mahorat, sarkardalik mahorati biroz kamroq o'rganilgan mavzu boshqalarga qaraganda. Masalan, madaniyat, davlat boshqaruvi ko'p o'rganilganu, harbiy mahoratdan biroz kam. Hamidulla Dadaboyevni yagona man risolasini keltirishim mumkin, tarixiy manbalar bilan ajoyib yozilgan kitob. Bu kitobda Amir Timur qo'shinini joylashuvi, qo'shinni joylashuvi oldidan jang maydonini tanlanishi, har bir jangni joylashish strelkalari bilan chizib-chizib manbalar asosida ko'rsatib berilgan, mahoratini yaxshi ochib berilgan. Va shu kitobdan men ma'lumotlarni sizga bermoqchiman. Amir Timur jang oldidan o'zlari choponlarini yelkalariga tashab jang maydonini tekislatar ekanlar. Quyosh ko'zga tushmasin, suvga yaqin bo'lsin, dushman tomonida suv bo'lmasin, yer tekis bo'lsin, qoqilmasin hech kim. Eng mayda detallarga ham e'tibor qaratar ekanlar. Mana shularga e'tibor qaratganda bu jangni nima deydi, oxirgi natijasiga ta'sir qilishini ko'rsatganlar. Amir Timurni harbiy mahorati, taktikasi, strategiyasiga bog'liq ilmiy ishlar ko'proq Rossiya olimlari shug'ullanishgan, ular ko'proq qiziqishgan. Ayniqsa buni agar davrlashtiradigan bo'lsak, klassifikatsiya qilib, bu podsho Rossiyasi davrida
o'rganilgan ko'p. Ivaninni, Mixail Ivaninni ikki buyuk sarkarda, Amir Temur va Chingizxon degan kitobi bor. Bundan tashqari Sovet davrida ham shunga rus olimlari qiziqib ko'proq o'rganishgan. Eng ko'p o'rgangani bu xorijiy davlatlardagi tarixchilar va juda ham yuqori katta bahoni berishgan harbiy mahoratiga. Tarixiy manbalarda o'qilgan bo'lsak, Nizomiddin Shomiyda Amir Temurni harbiy mahorat to'g'risida shunday ma'lumotlar bor. Ya'ni nomdor beklar va amirlarning ko'rsatgan qahramonliklari, janglarning maydondagi vajohati shunday yoritilgan. Farmonga muvofiq, jang kunida burgutdek shijoat va quvvat qanoti bilan uchadigan, kabutarga hamla qilayotgan lochindek dushmanga tashlanadigan, qilich tortganda chiniy oynasida o'lim yuzdan o'zga narsani ko'rmaydigan nog'oroy karnay nag'masi eshitganda o'lim uchun tug'linglar degan taronadan o'zgani ko'rmaydigan botirlar jangga jo'nadi deydi. Sharifnali Yazdiy qo'shinni cherik deb ataydi va uni hisobsiz deydi. Har kuni qo'shinlar yoziladigan askarlar yoziladigan daftarga sig'may ketardi bu ismlar deydi. Har kuni kelurgan va bu armiya shundan bilamizki, international armiya bo'lgan. Faqat Movarounnahrliklar emas. Kim istasa juda katta bo'lgan saltanatdan nom taratgan pahlavonlar, nom taratgan bahodirlar, kimdir kamonda usta, kimdir bellashuvda usta, kimdir qilichbozlikda, mana har birini o'zini nomi bo'lgan, otini aytib qandaydir bahodirligini aytishgan ekan. Sharifnali Yazdiy shunday yozadi. Chingizxondan beri hali ajam davlatlari bunday qo'shin, bunday lashkarni hali ko'rmagan deydi. Falak ko'rmagan deydi. Cheriki yo'q erda anga hisob, bari pahlavon va bari kamyob. Ya'ni hammasi qaysidir harbiy jihatdan juda usta edi deydi. Shuningdek, jang maydonini oldindan o'rganishga juda katta e'tibor berilganliklarini ham tarixiy manbalarda ma'lumotlar bor. Har bir jangdan oldin Amir Temur jangni mudofaa ahamiyatiga, jangni nima uchun olib borilishayotgan, bu jang o'zga yurtdagilarni g'animlarga, dushmanlarga ekanligi, ya'ni xalq ozor shundan chekayotganligi, bu yerda qonun bilan ta'minlanmaganligi, mana shular hammasi tushuntirilib, ana undan keyin jang boshlangan ekan. Sharifnali Yazdiyda Zafarnoma asarida harbiy paradlarga katta e'tibor qaratilgan. Harbiy paradlarni eng katta yirik janglardan oldin o'tkazilganligi va aynan Amir Temurning o'zi harbiy ko'rikdan ularni o'tkazganligi to'g'risida ma'lumot beradi. Mana shunaqa harbiy parad 1391 yilda To'xtamish xon bilan bo'layotgan jangdan oldin o'tkazilganligi va bunda shunday ma'lumot borki, har birini qo'shin saf tortgach Amir Temur beklar va amirlar yoniga borar ekan, ular otdan tushib Sohibqironga o'zlarining duolarini va sodiqligini, tilaklarini bildirishar ekan. Shunday. Masalan, tuman boshi Xudoydodi Husayni, kim ey shohi dindor Getepano, hamisha sening yoring o'lsin iloh, falak chokar va baxt yovar senga kami na quling o'lsin oxir senga deb keyin o'ng oyog'i bilan tiz bitta bunaqa o'tirib tiz cho'kkalab o'zini sodiqligini bildirar ekan. Amir Temur mingboshi Oq Temur va o'g'li Shayx Temurni qo'shini Xazorasi yoniga borganda u ham ta'zim bajo keltirib shunday bir sheriy qarang, demak askar o'sha mingboshlar, tumanboshlar faqatgina qilich chopgan odamlar emas, ular demak duolar, tilaklarni ham juda ham chiroyli bildirishgan ekan. Masalan, deydi, o'sha mingboshning yoniga borganda deydi, bu Shayx Temurni qo'shini shunday deb otdan tushib, ta'zim bajo qilib shunday o'qidi. Senga bo'lsin ey shoh zamin u zamon, sening hukming ostida bo'lsin jahon deb u ham o'ng oyog'i bilan tizilab o'zining nimasini bildirgan ekan. So'ng Sohibqiron Umar Shayx yoniga bordi, o'zining farzandlari. Shayxzoda ham bayroqni ko'tarib, bayroq bilan kelgan, ta'zim qilib, o'z cheriki bilan shunday bir hurmat ko'rsatdiki, deydi Sharifnali Yazdiy, buni ko'rsat, aytib tushuntirib berishga til ojiz deydi. Bu yerda u farzand bo'lib ota deb nimasi emas, ota ko'zi bilan emas, ulug' bir Sohibqiron Amir Temur Qo'rg'onga bo'lgan hurmat e'tibor, davlat hukmdoriga bo'lgan nimasini e'tiborini ko'rsatdi deydi. Buni dedi, men yortib yetkazib bera olmayman deydi. Bunga til ojizigandek, men aynan shu joyni qidirdim, u joyni boshqa manbada ham yo'q. Undan so'ng Sohibqiron Sulton Mahmudxon, ya'ni Surg'otmishni farzandi Sulton Mahmudxonni har doim birinchi qo'lga, birinchi qanotga qo'ygan Amir Temur. O'zi tarbiyalagan, uni otasidek Sulton Mahmudxon yaxshi ko'rgan Amir Temurni. Agar Amir Temurni qutqarish kerak, yonida yurish kerak bo'lsa, uni avaylash kerak bo'lsa, birinchi kelda Sulton Mahmudxon kelgan. Amir Temur ham uni juda ham avaylagan. Va Sulton Mahmudxon Sulaymon shohlarni tumaniga borganda xon dedi.
Ey shohruvi zamin, ki sensiz dami bo'lmag'ay mulk u din. Xudo yoring bo'lsin jahonda muri, sihat bilan bo'lsa bo'lgay taning mustadom. Shu asnoda Temur, Amir Temur Miron shoh hamma bo'linmalarga birma-bir yoniga borib, deydi ularni, hatto o'zi ham ularni har birini qahramonliklarini, mana xotiralarga qarang, har birini men bildim, har bitta qahramonlikni daftardor yozib borgan ekan. Chunki ularni jangdan keyin sovg'alar bilan oyliklar va boshqa rag'batlantiruvchi mexanizm ham ishlagan va har bittasiga hayron qolishganki, har bittasini qahramonligini birma bir o'zlari aytib, bildim qahramonligingni, shu jangda, qaysi bir jangda shunday qahramonlik ko'rsatding, biz buni e'tiborga olaymiz, deb e'tibor bildirib qo'yarkanlar. Harbiy ko'rik, demak, asosan yirik janglar oldidan o'tkazilgan. Mana shunda Amir Temur ularni harbiy aslahalarini ham hisobsiz qo'shinga shunaqa ko'p vaqt ajratib, o'zlari nazoratdan o'tkazgan ekanlar va bunday harbiy ko'rik eng yirigi bu Anqara jangidan oldin bo'lgan ekan 1402-yilda. Mana shunda jang Sivos dashtida o'tkazilishidan oldin bu jangning mohiyati tushuntirilgan. Bu jangda ikki o'rtada bo'lgan maktublar, dilxirachiliklar va mana shu bo'layotgan jang nimani hal etilishi ham tushuntirilgan va mana shu jangda hozir sizlarga ko'rsatgan, yuqorida ko'rsatgan temirga burkangan ritsarlar deymiz-a, temirga burkangan og'ir otliqlar fauch fauch bo'lib musiqa sadolari ostida harakat qilishgan. Buni xorijliklar, chet elliklar ham bu jang jarayonini ko'rib, ayniqsa mana shu 1402 Anqara jangidan keyin Yevropa xaloskoriga eng sharafli, shafqatli podshoh Amir Temurga salomlar bo'lsin deb, ular bekor mana oltindan haykallar yasab katta o'zini hurmat ehtiromini bildirishmagan. Sababi bu jang Yevropa davlatlariga qaratilgan g'azovat jangi edi. Ibn Arab shohni Amir Temur tarixi kitobida Amir Temurni harbiy mahorati eng ko'p yoritilgan desam bo'ladi. Amir Temurni harbiy mahorati birinchidan razvedkasidan katta e'tibor qaratadi Ibn Arab shoh. Amir Temur deydi, jang oldidan qayoqqa borilishi to'g'risida ma'lumot aytilmagan, faqat eshitilgan, rejalashtirish jarayonida eshitilgan. Chunki bitta gap aytilsa u ketadi, baribir qandaydir bo'lmasin shu ma'lumot chiqadi. Ma'lumot yig'gan ekanlar juda ham ko'p. Bu ma'lumot yig'ishda razvedkasini shunaqa maqtaydi Ibn Arab shoh. Bu razvedkada kampirlar, chollar, keyin arshimolchilar, hatto folbinlar hammasi borib, o'sha o'lkalarga borib tillo tashab, eshigi qayda, darvozasi qayerda, suv qayerdan keladi, askari qancha, boyligichi, boyligi qancha, hamma mato sotayapti. Saroydagilardan hamma ma'lumot, saroylarga bemalol kirib ketishgan-da ular. Dom taratgan folbinlar yoki boshqa, qarang, hammadan keng foydalanilgan. Razvedka juda katta yuqoriga. Chunki askarlar boradigan bo'lsa, harbiy mudofa deb kiritilmaydi, ularga ma'lumot yetishmaydi. Masalan, oddiy kampir borsa unga ko'p narsa aytishadi. Mana shunaqa razvedka yuqori darajada yo'lga qo'yilgan. Ibn Arab shoh endi shunday maqtaydi, ya'ni pahlavonlarga aytadiki, Turon erlari, Turonliklarni erlar deydi. Turon erlari, Iron botirlari, Turkiston yo'lbarslari, Badaxshon qoplonlari, Dash qipchoq va Xitoy lochillari, Mo'g'ul qirg'iylari, Hijato yirtqichlari, Xo'jand ilonlari, Andikon ajdaholari, Xorazm qurqumisqalari, Jurjon zararkunandalari, Sag'aniyon burgutlari, Hisor shodvon yovuzlari, Fors suvoriylari, Jibol yirtqich hayvonlari, Rustamdor va Talqon timsohlari, Xus ilonlari, Isfahon bo'rilari, bularni hech bir devon sig'dira olmas, hech bir hisobchini daftari sig'dira olmas dedi. Lekin Amir Temurga qadar madadkor Tangri taolo irodasi, uni haydovchisi Amir Temur yo'lga chiqdi deilgan. Ya'ni Amir Temur o'zi bosh bo'lib kelayotgan bo'lsa, u hech bir qala unga bardosh bera olmasligini aytib o'tadi. Bu yerda hozir aytgan gaplardan bular mashq hayvonlarga o'xshatilgan emas. O'zi totem, ya'ni qabilalarda bo'lgan shu hayvonga o'xshab, masalan, hatto ko'pliklarni o'rtasida bayroqlarga ham qo'yishgan. Yo'lbars, arslon, tulki, bo'ri shunaqa qilibdi yoki ajdaho Xitoyda ko'proq. Bu shularga o'xshagan epchil, shularga o'xshagan chaqqon ekanligini ko'rsatadigan bir ulug'lash ma'nosida olishimiz mumkin. Va Amir Temur harbiy yurishlarini aytishim kerak, hali bir yirik, bir fundamental tadqiqot yo'qki, har bir yurishlarini maqsadi, natijalarini to'liq ko'rsatib bera olgan.
Негедір көпчілік тарихшыларымыз әметімір юрушлары деса, ұм авзуге қол үргіз кемейді. Ойлайды ки, бетті босқыншылық қылыны атыпты, фатық қылыны атыпты бұл сөздер, босқыншы қып қоямыз деп. Оны мақсады ашылмаса, көпчілік босқыншы деп ойлай берады. Лекен тарихи манбалада мақсадлар ашып берілген. Мысалы, Хорезмге 5 марта юруш қылынғанлығыны академик Ахмадәлі Асқаров 1996 жылда болған ЮНЕСКО тарапынан өткізілген халықаралық конференцияда 5 ta yurishni har birini sabablarini ko'rsatib berib, nima uchun ikkinchisi olib keldi? Nima uchun uchinchisi har birini sabablarini ko'rsatib berganlar? Ayrim-ayrim maqolalar bor, lekin bir yirik kitobga ehtiyoj seziladi. Qachonki mana shu harbiy yurishlarning asl mohiyatini ko'rsatib berilmas ekan tarixchilar tomonidan. Nima maqsadda borgan ekan degan nima deydi, xayol har bir odamdan o'tiradi. O'shaning uchun bu yerdagi maqsadni hali yana bir bor takrorlayman. Hilda Hukmi 7 iqlim sultoni nomli kitobida bu ulug' maqsad ekanligi. Bu Buyuk Ipak yo'lini da qonunni yo'lga qo'yilishi. Makkaga ziyoratchilar uchun yo'l ochilishi. Ezilayotgan xalq Eronda, Ozarbayjonda, Iroq hududlarida, mana shu joylarda Misrda izlayotgan xalqni oldini olishga qaratilgan. Masalan, Ozarbayjonda Amir Temur Ozarbayjonga borganlarda Mo'g'ullar tomonidan vayron qilingan suv quvurlari yo'qligiga, xalq juda ham uzoqdan ertayu kech ayoliyu erkagi suv shaharga olib kirib ichayotganligini, juda ham uzoq yo'l qatnab shu narsani ko'rgan ekanlar va bu yerda Barlos kanalini toshdan tayyorlattirgan ekanlar. Xalqqa og'irlik qilmasdan shu askarlarni o'ziga. Undan tashqari mo'g'ullar buzib tashlagan Baylokon shahrini qaytadan toshdan tarixini o'zlari chizib berib, uni ichida hammomi ham, bozori ham, masjid madrasalari ham bo'ladigan joylarni ko'rsatib, juda katta bir shaharni qanday toshdan bino qilishni tarixini ham chizib, shu shaharni ham bino qildirgan ekanlar. Ozarbayjonliklar juda ham bu davlatga, saltanatga qo'shilganidan haqiqatda juda ham minnatdor. Bu to'g'risida juda ham ko'p Ahmad Sabuhini va juda ham ko'p Farzaliyev olimni, juda ham ko'p Ozarbayjon olimlarini tadqiqotlari bor. Boshqa yurishlarning ham maqsadi ezgu niyatlar yo'liga qaratilgan. Asosan 3 yillik, 5 yillik, 7 yillik yurishlarni barchasi Eron hududlarida amalga oshirilgan. Xorazm masalasida nima uchun 5 marta yurish qilinganligini tarixiy manbalarda javoblar aniq. Hatto 3-chi marta yurish qilinganda ham qarindoshlik rishtalari bilan, ya'ni Jahongir Mirzoga Xonzoda begimni nikohlab, qarindosh rishtalar bilan bog'lagandan keyin ham, ya'ni Husayn Sofini ishini endi, ya'ni nima deydi, parokandalikka harakat qiladigan siyosatini uning ukasi Yusuf Sofi ham davom ettirganda ko'rishimiz mumkin. Hatto ko'pincha Oltin O'rda hatto to'xtamishgacha O'rusxon bilan birgalikda Xorazm qo'shilib Mavarounnahrga yurish qilgan bo'lsa, O'rusxondan keyin to'xtamishxon bilan ham qo'shilib birga yurish qilgan holatlari bo'ldi. Bundan Amir Temur jahllari chiqqan. Shuning uchun 4-chi va 5-chi yurishlar kelib chiqqan. Shu 5-chi marta yurish qilganlarda endi jahllari chiqqan. Shunaqa farmon hurmati aytibdilarki, Shahnali Azizda bor bu ma'lumot. Aholisini ko'chirib arpa eking degan ekanlar-da. Farmon endi qarang, mantiqa bitta tarixchi, ayrim tarixchilar shuni haqiqat deb yozadi. Men tarixshunoslikdan shug'ullanganman dissertatsiyamda. Ayrim tarixchilar shuni chin haqiqat deb qabul qiladi. Ana bu Shahnali Azizning safarnoma asari bu arxiv ma'lumotlariga tayanilib Ibrohim Sulton saroyida yozilgan hamma manbalar bo'lgan qo'lda bu to'g'ri haqiqat deb yozishadi. Lekin vazirni oqilligi shunaqada bo'lganki, shunda bilinganki, farmon hurmati uchun Yusuf Sofini xonadoni buzilgan xolos. Yusuf Sofi xonadoni buzilgan xolos. Ya'ni jahlda aytildi, buni buzing deganlardan keyin bu mavzuga Amir Temur qaytib boshqa qaytmagan ekanlar.
farmon hurmati uchun faqat Yusuf Sofon xonadon buzilgan ekan. Bo'lmasa Gurganchdagi ulug' katta bir shaharni shahar qoldiqlaridan tozalab, unga arpa ekib, shuncha xalqni Samarqandga ko'chirilgan bo'lganda, mantiqiy o'ylaydigan bo'lsak, bu boshqa manbalarni hammasida o'zining aksini topgan bo'lar. Bu juda katta voqea-ku. Shuning uchun bu narsa faqatgina farmon hurmati yerda qolmaslik uchun mana shunday bo'lgan. Yana agar mantiqan yana ikkinchi dalil qidiradigan bo'lsak, oradan bir yil o'tib deydi Sharnal Yazdiy, yana yozib ketyapti. O'qisanglar guvohi bo'lasizlar, bir qadar ko'ringlar. Xorazmga borilganda darvozalar ochilib, xalqi shodi xurram chiqib olqishlashdi deyiladi. Bu ma'lumotlar Bo'rovoy Ahmedovning Amir Temur haqida hikoyalar degan kitobida ham berilgan. Xuddi mana shuni aytayotgan fikrlarni Bo'rovoy Ahmedov ham 96-yilda yozgan kitoblarda, 97-yillik kitoblarda, 97-yilda yozganlar Amir Temur haqida hikoyalar kitoblarda batafsil ma'lumoti yanada yozilgan. Ya'ni Gurganchdagi azim shaharni qoldiqlardan shahar qoldiqlardan hammasiga ekish bu juda ham og'ir bir mushkul ish. Bir kanal ariq qazdirishga qancha payt ketadigan bo'lsa, bu bir katta hudud haqida gap ketyapti. O'shaning uchun tarixchisiz, men sizga manbashnoslikni prinsiplaridan kelib chiqqan holda shuni maslahat berardimki, biror bir voqeani yoritishda bir necha manbadagi ma'lumotlarni qo'yib, solishtirib, qiyoslab, ana undan keyin mantiqiy fikrlash kerak bo'ladi bizga. Mantiqiy fikr orqali, xo'p, shunday bo'lgan ekan, davomida shu shahar haqida qanday ma'lumot bor? Bu shaharni gullab yashnagani haqida, Amir Temur zamonida gullab yashnagani haqida, tinchlik hukm surganligi haqida, endi To'xtamishxon yoki Oltin O'rda tomonidan bo'lgan qirg'inlar, ularni jalb qilinishi to'xtaganligi to'g'risida ham ma'lumotlarni bilib olasiz. Tarixiy manbadan eng ishonchli manba bu Sharnal Yazdiyning Zafarnoma asardagi Amir Temurni vasiyatlari haqida sizlarga aytib bermoqchi edim. Shunday yotilgan: ruhning qushi bu qafasdan uchib ketmoqchi. Men ketgandan so'ng faryod chekmanglar, hech foyda qilmas. Ruhimga duo qilinglar. Allohga shukrki, Turon va Eronda hech bir kishiga zulm qilinmadi. Haqdan umidim borki, ya'ni Allohdan umidim borki, gar gunohlarim ko'p bo'lsa-da, ammo bir jihatdan menga rahim aylay. Yo'qsillarni zolimlar qo'liga tashlab qo'ymadim, zaiflarni himoyam ostiga oldim. Dunyo menga vafo qilmadi, sizlarga ham vafo qilmas. Bas, dunyo ishini o'z holiga tashlab qo'ymanglar. Bu haqda qiyomatda so'ralur. Qo'lingizdagi shamshirni nomus va sharaf bilan yuk olg'a ko'taringlar degan mana siyosiy vasiyatlar bor. Bu vasiyat nafaqat Sharnal Yazdiyda, balki Sohibroni umrlarini oxirini yozgan tarixchi Hofiz Abruni Zayl, ya'ni ilova Shomini, Nizom Shomini asariga yozgan ilovada ham shu vasiyat berilgan. Hurmatli talabalar, bugungi dars bo'yicha o'zingizda qanday savollar bor? Marhamat. Savolim shunday iboratki, biz bilamiz, Amir Temur vafot etgandan so'ng shunda vasiyat qoldiradilar. Men vafot etgandan keyin meni qabrimni ochmanglar. Agar meni qabrimni ochsanglar, yana bir jahon urushi boshlanib ketadi dedi. Shu qanchalik haqiqatga yaqin? Shu gap rost, shu gap rostmi? Bu to'g'risida afsonalar ko'p. Masalan, hatto Rossiya hujjatli film ham bor, Proklyatsiya Tamerlana degan. Boshqa kasbdagi odamlar shu savol bilan menga murojaat qilsa, men tarixchi bo'lmaganlar, demak, ikkinchi jahon, ularga tushuntirib beraman, lekin ikkinchi jahon urush bo'lishi bu 39-yilda muqarrar edi. Chunki birinchi jahon urushini natijalari va oqibatlari ikkinchi jahon urushiga olib keldi. Bu o'sha Daus rejasi, ya'ni juda katta mablag'ni Germaniyaga AQSh tomonidan kiritilishi yoki bo'lmasam bu davlatlardagi o'sha nizolarni yetib kelib urush ikkinchi jahon urushiga olib kelishi, bu muqarrar edi ikkinchi jahon urushi bo'lishi. Buni qabr bilan ochilish, qabrni ochilishi bilan hech qanday bir nima deydi, bog'liqlik joyi yo'q deb o'ylayman. Shu biz bilamizki, Amir Temur bilan bog'liq ba'zi bir afsonalar va uni vafoti bilan bog'liq. Siz bunga nima o'ylaysiz? Bu haqda nima deya olasiz? Rahmat savolingizga. Tarixga munosabat bildirishda avvalo tarixiy manbalar bilan misol keltirish kerak, dalilimiz bo'lishi shart. Rue Gonzales de Clavija
Sohibqiron Samarqandga saroyga kelganlarida juda ham kasalliklar to'g'risida yozib qoldirgan. Og'ir xastalik ko'p janglar toliqtirib qo'ygan Jahongirni deb yozadi. Hatto elchi xayrlasha olmagan. Elchi salomlashgan, o'g'lim qanday yuribdi Ispaniyada? Unga salomlarimni ayt deganlar. Lekin dedi Klaviha Sohibqiron ko'zlarini zo'r ochadilar. Shu darajada toliqqan edilar dedi. Keyin ular bilan uchrasha olmadik, xayrlasha olmadik. Bu hududdan chiqib ketishimda ham ko'p qiyinchiliklar tug'ildi deb aytadi. Chunki bir kun xabar keladi, tirik Sohibqiron, ertasi kuni Sohibqiron vafot etdi degan turli xil mashhurlar. Chunki ancha payt taxt masalasi bilan bog'liq bo'lgandan keyin bekitib turishgan. Va aytmoqchimanki, shu kasal hollarida ham yo'lga chiqqanlar. Afsonalar ko'p. O'sha joyda tush ko'rgan ekanlar, tushlarida otalari kelib, egarlari jabduqlarni olib ketgan ekanlar, yoki bo'lmasam qor yog'gan ekan, ikki nayza qor deyiladi. Tarixchilar buni yozgan, ko'p tarixchilar ikki nayza qor yog'gan, askarlar yurmaymiz deb turib olishgan, sovuq bo'lgan, siljish uchun kurak, bel kurak bilan kurab-kurab keyin siljish kerak bo'lgan. Shuning uchun ko'pchilik bosh tortgani uchun deyiladi. Bor shunaqa kitoblarda ma'lumotlar. Sohibqiron jahllari chiqib ularga o'rnak bo'lsin deb sochlarini nimada o'sha nimadan chiqib o'tovdan chiqib oldirgan. Shuning uchun meningit kasal bo'lgan yoki shu qattiq xastalanib birdaniga vafot etdi deyiladi. Yo'q, tarixiy manbada birdaniga kasal vafot etdi deyilmaydi. Shu Klaviha yozgan shuni. Amir Temur shoshganlar, tezroq oxirgi masala Xitoy masalasini tinchitish. Chunki bu yerda chegaradagi o'sha ikkita sabab ko'rsatiladi. Ko'p musulmonlar kuniga qatl etilardi deydi va ikkinchi masala bu o'lpon talab qilinishi, ya'ni markazlashgan davlatdan necha yildan bir har yili o'lpon talab qilish. Mana shuni oxiriga olib, eng oxirgi mo'g'ullar bilan bog'lab turgan ipni uzish kerak edi. Shuning uchun kasalliklarga qaramasdan yo'lga chiqqanlar. Shoh ajoyib al-Maqtur fi tarix Taymur asarida original ma'lumotlar bergan. Bugungi gender tenglikka to'g'ri keladigan. Shunda yozadiki, Amir Temur qo'shinida ayollardan tuzilgan otliq bo'linmalar ham bo'lgan. Ayollar shunaqa bir mardona erkaklardan o'tadigan mardonavarliklar ko'rsatishgan. Kamon o'qini nishonga aniq olishda, hatto umr bo'yi shu jang jadallarda o'tib ketgan ayollarni ham aytib o'tgan. Endi ayollarni daroqlab olish qiyin bo'lar ekan ularni epchilligidan. Qachonki o'sha qalpog'ini yechib janglarga bundoq qilganda soch to'g'ilib tushsagina, "Ey ayol ekan-ku" deyishgan. Chunki shu darajada janglarda chiniqib ketganligiga Ibn Arabshoh yuqori bahoni beradi. Biz bilamizki, mana Amir Temurdan oldin buyuk sarkardalar o'tgan, buyuk sarkardalarning o'sha buyuklik darajasiga yetguncha ularning qo'l ostida qo'shinlar bo'lgan. Biz bilamizki, Chingizxonning 200 mingga yaqin qo'shini bo'lgan. Shu buyuklik darajasiga yetguncha Amir Temurning qo'lida qancha qo'shini, qancha o'sha quroldosh do'stlar bo'lgan? Shu haqida ma'lumot bersangiz. Rahmat savolingizga. Endi buyuklik darajasiga yetgungacha degan aniqlik biroz mushkulroq. Lekin moddiy manbalarga murojaat qilsak, ya'ni Amir Temurni 1391-yilda To'xtamishxonga qarshi ketayotgan yurishlarda Ulut Qozog'istondagi Ulutog'da Xarsangtoshga yozilganlarki, Amir Temur Sulton, Turon sultoni Amir Temur Qorag'on 200 ming ordu bilan To'xtamishxonga qarshi urushga otlandi deb. 200 ming. Buni bizga kam ko'rinmasligi kerak. Bu sababi shunaqa harbiy taktika manyovrlar amalga oshirilganki, oz qo'shin bilan juda katta qo'shinni, kuchli qo'shinni tadbirkorlik bilan, harbiy taktika bilan yengish usullariga katta e'tibor qaratganlar. Undan keyingi yirik mashhur tarixda qolgan, Yevropani ham larzaga solgan bu 1402-yildagi mashhur Anqara jangi. Bunda favj bo'lib og'ir qurollangan otliqlar 400 ming soni 400 ming edi deb ko'p tarixchilar, aksariyati tarixchilar shu sonni ko'rsatishadi. Shahnali Aziz aytadiki, ular hisobsiz deydi. Ular kuniga
shu gap ishonchliroq, haqiqatga yaqinroq. Uni hisob hech qaysi hisobdor daftardoriga sig'magan deydi. Chunki maxsus daftardorlar o'tirgan ekan, har bir bo'linmaga kelayotgan odamni saralab, bu otliqqa, bu piyodaga, bu kamonchilarga, bu texnika ishlariga, hali ko'priklar buzish, ko'priklar qurish, mashlar hammasiga shularni inobatga olgan holda, bu cherik Chingizxondan keyin ajam davlatlari bunaqa cherik, bunaqa qo'shinni ko'rmagan deydi. O'shaning uchun u cheksiz deydi. Amir Temurning harbiy boshqaruvi, harbiy mahorati, harbiy tizim masalasi bu hali ko'p tadqiqotlarni, ko'p fundamental tadqiqotlarni kutib turgan mavzular sarasiga kiradi. Bu bitta emas, bir nechta tadqiqot, mahorat o'ziga alohida. Harbiy yurishlarni har biri uchun alohida tadqiqotlarni kutib turibdi. Biz imkon qadar ma'lumotlarni berishga harakat qildik, ya'ni shu paytgacha nashr qilingan yozma manbalarga tayangan holda. Shu bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat, hurmatli talabalar. Keyingi darsimizda uchrashguncha xayr, sog' bo'ling. Bugungi darsimiz menga yoqdi, chunki Amir Temur haqida bilgan, bilmagan ma'lumotlarimizga ega bo'ldik. Buyuk Sohibqiron bobomiz Amir Temur aytganlaridek, biz kim mulkdoron Amir Turkistonmiz, biz kim millatlarning eng ulug' va eng qadimisi turkning bosh bo'g'inimiz. Haqiqatan ham bizning millatimiz, bizning tariximiz juda buyuk. Buni qanchalik ulug'ligini, buyukligini biz bugungi ochiq dars orqali yana bir bor o'zimiz o'z ko'zimiz bilan guvoh bo'ldik. Amir Temur saltanatida davlat boshqaruvi va harbiy tizim. Bu yerda ko'proq harbiy mahorat, harbiy tizimga bag'ishlangani uchun talabalarda juda ham ko'p savollar paydo bo'ldi. Asosan mani ma'ruzamdan tashqari ular o'zida savollarga aniq javob olishni istashdi. Ayniqsa hududlar, parametrlar bo'yicha, yoki bo'lmasam Sohibqironni shu harbiy jihatlar bilan bog'liq afsonalar, bilishimcha afsonalar juda ham ko'p. Manbalar asosida yoritilgan tadqiqotlarni bu borada ko'paytirishimiz kerakligini bildim, chunki harbiy masala O'zbekistonda kam o'rganilgan. Dastlabki mustaqillikning yillarida Amir Temur shaxsi, hayoti, davlatchiligi, madaniyatiga katta e'tibor qaratildi, lekin harbiy tarixni yoritadigan mutaxassis bo'lishi uchun bizda ham fors tilini, ham arab tilini, demak tarixiy manbalarni biladigan kuchli mutaxassis kerak, ham harbiy tarixdan xabardor bo'lgan insonlar kerak. Shuning uchun qo'limizdagi tadqiqotlar biroz kamlikni tashkil qiladi. Asosan Hamidulla Dadaboyevni kitoblariga tayanildi va xorijiy tadqiqotlarni tarjimalariga tayanildi.